Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, mehr ko'rsatuvi yana sizning e'tiboringizga taqdim etilmoqda. Azizlar, bizga musofir yurtda mehnat qilayotgan Mahmudjon Muhammadjon akalar, Erginoy opalar ezgu va samimiy tilaklarni mehribon padaru buzrukvorlari Ma'rifjon ota uchun yo'llayaptilar. Ma'rifjon otamiz Spitamin nohiyasi Kurush qishloq jamoatida istiqomat qiladilar. Tabarruk 83 bahorni qarshi olyaptilar. Otaxon oila a'zolari farzandlari chiroyli niyatlar bildirganlar. Shu o'rinda jondan aziz jigarbandimiz opajonimiz o'lmasoyga ham chiroyli niyatlarimizni yetkazasiz. Boisi bizni yo'qligimizni bildirmay, mehr muhabbat farzandlarimizni mehr muhabbat bilan tarbiyalab voyaga yetkazib beryaptilar. Qolaversa hayotimiz davomchisi oilamizning shiringina qizalog'i Mo'minaxon uchun ham chiroyli niyatlarni izhor etasiz. O'zimiz musofir yurtda qalbimiz to'la sog'inchlarimiz, ezgu niyatlarimizni oila a'zolarimizga, padaru buzrukvorimizga, shiringina qizalog'imizga, O'lmasoy opaga yo'llaysiz va barcha ezgu niyatlarni taqdim etasiz deganlar. Albatta biz manzilga yetib borib, sizni oila a'zolaringizga, yaqinlaringizga, shirin farzandingizga chiroyli niyatlarni birgalikda izhor etamiz. Azizlar, ko'rsatuvimiz qahramoni Ma'rifjon otamiz xonadonlariga yetib keldik. Otaxonni, Mo'minaxonni, O'lmasoy opani yaxshi niyatlar bilan muborakbod etamiz. Farzandlar, oila a'zolari nomidan chiroyli niyatlarni bildiramiz. Sovg'amizni otaxonga topshiramiz. Ketdik. Ota, siz yaxshimi? Assalomu alaykum. Sog'-salomatmisiz? Rahmat, rahmat. Bayramlaring bilan. Rahmat. O'zingizga ham muborak bo'lsin. Tug'ilgan kunlaringiz, Ramazon hayitingiz bilan tabriklaymiz. Oila a'zolar, farzandlar, nabira, ivirilar nomlaridan yaxshi niyatlarni bildiramiz. Ilohim sog' bo'ling farzandlarga, nabira, ivirilarga bosh bo'lib yuring. Ayniqsa Rossiyadagilar nomlaridan alohida tabriklaymiz. Duolaringiz bilan Rossiyadagilarni, hamma farzandi va nabiralarni asrab turasiz. Ilohim sog' bo'ling. Mana shu tabarruk sovg'ani qabul qilasiz, ota. Ota Mahmudjon aka nomlaridan, Muhammadjon aka nomlaridan, Erkinoy opa nomlaridan tabriklaymiz. Padaru buzrukvorimizga hamma yaxshi niyatlarni bildiring. Ilohim sog' bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar. Bizga farzandlarni volidamiz bilan hech kimdan kam qilmay voyaga yetkazganlar. Endi bizaga mehr ulashib, nabiralarni parvarishlab voyaga yetkazyaptilar. Hamma yaxshi niyatlarimizni bildirasiz deganlar. Jondan aziz dilbandimiz, hammamizni gulg'unchamiz Mo'minaxon ham 11 bahorni qarshi olyaptilar deyishdi. Mo'minaxon qanilar? Siz yaxshimi Mo'minaxon, durustmisiz? Asha shirinlikni sizga topshiraman, a? O'lmasoy opa qanilar? O'lmasoy opaga topshiramiz va niyatdan alohida aytamiz hozir. Shuncha balam onasida o'lmasoy. Mo'minaxon bizani qalbimizni quvonchi, hayotimizni bir baxti, fayzi, juda ham yaxshi ko'ramiz. Mo'minaxonni, farzandlarimni juda ham sog'inganman. Hamma yaxshi niyatlarni bildiraman. Ilohim sog' omon bo'lib dunyo turguncha turishsin. Oilamizda Ma'murjonga chiroyli niyatlarimizni yetkazasiz deganlar, Mo'minjon bor ekanlar, Ozodaxon, Volidaxon, Jasminaxonga
yaxshi niyatlarni yetkazinglar deganlar. Ayniqsa farzandlarimizni tarbiyalab, voyaga yetkazib, bizani yo'qligimizni bildirmagan o'lmasa yopaga alohida niyatlar bildirasizlar deyishgan edi. Hamisha sog' bo'ling, salomat bo'ling. O'zimiz musofir yurtda bo'lsak ham, hamisha shu oilamizdagilarni sog'inib yashaymiz. Ayniqsa jonda aziz dilbandi Mo'minaxonni juda ham sog'inganman. Hamma yaxshi niyatlarimni yetkazing. Ilohim yaxshi kunlarda, baxtli, saodatli kunlarda ko'rishish hammamizga nasib etsin. Musofirchilik mana o'sha farzandimiz sog'inchi, jigarbandlarimiz sog'inchi bilan biroz qiynasa ham baribir ushalar bilan yashayman, ushalar bilan yuragim urib turadi. Hamma yaxshi niyatlarni bildirasiz deyishgan. Padaru buzrukvorimiz hamisha sog' bo'lsinlar, dunyo turguncha tursinlar. Eng ezgu samimiy tilaklarni oila a'zolarimizga yetkazasiz deyishgan. Farzandlarim Ma'murjon, Mo'minaxonlar juda ham sog'inganman. Hamma ilohim duolarimiz ijobat bo'lsin. Padaru buzrukvorimizga, o'lmasa yopaga, oila a'zolarimga barcha yaxshi niyatlarni yo'llab Ramazon hayiti bilan tabriklaysiz deganlar. Ilohim hammalaring sog' bo'linglar. Rasiy ham sog'inchli niyatlari ko'p Mo'minaxonga, Ma'murjonga bir boshqacha yig'lab manga bog'lanishga. Hammalaringdan kam-kam yaxshi niyatlar. Aha. Sabinaxonga alohida niyatlar bildirishgan. Sabinaga alohida aytdi Sabinajon. Sabinaxon siz yaxshimi? Yaxshi yuribsizmi? Sabinaxonni juda ham yaxshi ko'ramiz. Shu hayotimizni quvonchi. Bor yaxshi niyatlarimiz Sabina uchun yo'llanadi. Hammamizni dastyorimiz, gulxonchamiz yaxshi ko'ramiz deyishgan. Siz ham ularni yaxshi ko'rasizmi? Rossiyadagilarni? Rossiyada kim bor? Ayam, dadam bor. Ha, ayam bor. Ha. Yaxshi niyatlar bormi Sabinaxonlarga? Qanaqa niyatlar bor? Sog' bo'lsinlar. Ayam, dadam sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Siz ham sog' bo'linglar, Sabinaxon. Ilohim sog' bo'ling, dadajon, ayajoningiz sizni, Ma'murjonni, Mo'minaxonni yaxshi ko'rishlarini menga aytishgan, xo'pmi? Qani katta dadang qarab turibdi ekan. Yig'lamay gapir, katta dadamga. Men bu ikkalarga rahmat aytaman. Mana shunchalik qilib, nima qilib, yo'qlab, haytlarga, nimalarga qilganlarga rahmat. Boshimizga dadam, nimalar, hammalari sog' bo'lsin. Baxtimizga, ballarining boshiga sog' bo'lsin. Ularni ham haytlar bilan tabriklayman. Shunda in ballarining boshiga sog' bo'lib, omon bo'lsin, omon qaytib kelsin shu. Ma'murjon, Mo'minaxon, Sabinaxon dastyor bo'lib qolishdi sizga. Qiyinchiliklar bo'lmaydi-da? Ha, endi bo'lsa ham mana yengib o'tdik asta-asta. Shuda. Sabinaxon xafa qilmayaptilarmi? Yo'q, o'man. Nimami? Ha. Ha, sog' bo'ling, ilohim farzandlarga qarab charchamang. Erkina opa o'zlari aytganida farzandlarimga mandan ham ko'ra ko'proq mehr beradi. Rahmatlarimni aytasiz, hamma yaxshi niyatlarimni bildirasiz deganlar. Ilohim sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ma'murjon, siz yaxshimi? Ha, yaxshi. Maktabda o'qishlar yaxshimi? Ha. Aha. Rossiyadagilarga niyatlar bormi? Ilohim sog' bo'lsin, biz vaqtimizga ularni yaxshi ko'raman, durust. Singillaringizni himoya qilib yuribsizmi? Ha. Qiynalganingiz yo'qmi o'qishlarda? Yo'q. Maktabida o'qishlar yaxshimi? Baholar nechchi? 5, 4. 3 yo'g'a? Ha. Yo'q bormi? Yo'q. Bugun asli kimni tug'ilgan kuni? Ukamni. Otaxonni ham tug'ilgan kunlari? Ha. Tabriklaringiz bormi? Hmm. Ikkalari ham sog' bo'lsin. Vaqtimizga sog' bo'lsinlar. Siz ham sog' bo'linglar. Rossiyadagilar sizga alohida niyatlar bildirishgan. Bizani suyanchig'imiz bo'ladi, Xudo xohlasa niyatlarimiz.
Hamma umidlarimiz Ma'murjonga, hamma yaxshi niyatlarni bildiramiz deyishgan. Sog' bo'linglar. Hammalarni sog' bo'linglar. Hammalarni qurashsin. Mülayişlerine kura barakat versin. Saparların bir kadar bulsun. Nübat topsun ya şu nasıl bilsin. O bir hakkı var. Sağ ol, salamat geliyle kura da sürüyümüz. Hamalayını kura sırasın. Kura omar versin. Mülayişlerine barakat versin. Barakat topuyla. Sağ ol, salamat buluyla. Rahmat, sağ olun, salamat buluyla. Otaxonga tabriklaringiz, Rossiyadagilarga niyatlar. Mana dadamlarni tug'ilgan kunlari 8-martida. Dadamlarni tabriklayman. Baxtimizga sog' bo'lsinlar. Yuzga kirib yursinlar. Jiyanim Mumina xonam yaxshi qiz bo'lsin. Ayasi bilan dadasi orzu qilgan qiz bo'lsin. Sabina xonam katta qiz bo'lsin. Kelinim Ulmasoyga Xudo quvvat bersin. Mana shunday kunlarga yetkazganiga Allohga shukr qilaman. Sizlar ham bosib kelgan qadamlaringizga rozi bo'linglar. Sizlarga ham rahmat. Bundaqa joylar ko'p bo'lsin. Hamma joyda yaxshilik bilan kirib boringlar. Dadam baxtimizga sog' bo'lsinlar. Ikkita sinim kelolmadi. Ularga ham Mahmudjon Erkinoyga Xudo quvvat bersin, Muhammadjon ukamga. Ag'da jiyanlarim bor. Akmaljon, Avazjon. Hammalari sog' bo'lsin ayollar bilan. O'g'iljon, Barnogul, hammalari rahmat aytaman. Sog' bo'lsin. Dadamning yoshiga kirib yursin. Sizlar yana dadam yuzga kirsalar ham kelinglar. Xudo xohlasa. Rahmat sizlarga. Sog' bo'linglar. Mo'minaxon yaxshimisiz? Ha, yaxshi. Bugun tug'ilgan kuningiz, ha? Qattiq raqam. Yaxshi niyatlar bormi Rossiyadagilarga? Qanaqa niyatlar bor? Sog' bo'lishdi. Sog' bo'lishdi. Hayajonlanyapsizmi? Ha. Hayajon bormi? Ha, bor. Sağ ol. Maktabda o'qishlaringiz ham yaxshimi? Ha, yaxshi. To'g'risini aytdi. Yaxshi o'qiyapsizmi? Ha. 4, 5 ha baholar. 3 yo'q ha? Yo'q. Kim bo'lasiz Xudo xohlasa katta bo'lsangiz? Men nima? O'qituvchi bo'lasiz ha? O'zingizga o'xshaganlarga dars berasiz ha? Ha, dars. Qaysi fanlarni yaxshi ko'rasiz ko'proq? Zabon, madaniyat, rus, inglizcha yaxshi ko'raman. Ha, eng kerakli fanlarni yaxshi ko'rarkansiz. Ha. Ilohim sog' bo'ling. Hamma niyatlaringizga yeting. Oyjoningiz sizni Rossiya ham yaxshi ko'rishlarini menga tayinlaganlar. Qizim Mo'minaxon, Sabinaxonlarni juda ham yaxshi ko'raman. Ularning kiyimlarini hidlayman, shikob kiyganman. Hamma nafaslari, ko'zlari, hamma chiroyli nigohi meni ko'zungimda turadi. Bor yaxshi niyatlarimni bildiraman deyishgan. Rossiyadagilarga sizning yuragingizda biron gap bormi? Ha. Mana bilan yaxshi ko'raman. Sog' bo'lsinlar. Sog' salomat bo'lsinlar. Siz ham sog' bo'linglar. Ha. Uy ishlariga yordamlashyapsizmi? Ha, yordam. Nima ishlar qilasiz uyda? Uy ish beraman. Idishlar yuvasiz, ha? Idishlar yuvasiz, ha? Sog' bo'linglar. Sabina xonam yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshi yurib. Tabriklaringiz otaxon. Otamni tug'ilgan kunlar bilan tabriklayman. Loyim shu kunlarga yana yetib kelsin. Siz ham sog' bo'ling. Sabina hayajonli bo'sildimi? Endi yaxshi gapiramizmi? Rossiyadagidagi gap bormi endi? Ha. Ayting. Dadam bilan ayamni sog'indim. Ulayam sizni sog'inishgan, menga aytishgan Sabina xonani Rossiya ham sog'ingan bizni. Xudo xohlasa Sabina yaxshi ko'rgan narsalarni olib boramiz deyishgan. Nima olib kelishsin sizga? Nima olib kelishsin Sabina sizga? O'zlari kelishsa bo'ldi. Sog' bo'linglar. Sog' bo'ling, hech ham yig'lamang. Ular sizni Rossiya ham yaxshi ko'rishadi. Maktablarda a'lo baholarga o'qing, xo'pmi? 5lar ko'pmi? Hammasi 5 ha? Sog' bo'linglar.
rahmat. Mana shunchalik yibsizlar. Rossiyadagilarga katta rahmat. Mana bugun otamni tug'ilgan kunlar ekan. Otam yuzga kirib yursinlar. Bosh uy bo'lib yursinlar bizga. Mana nevaralarga har doim bosh bo'lib, xursandchilikda yuraylik. Mu'min ham yuzlarga kirsin. Ota-onasining baxtiga doim nimaki niyati bo'lsa amalga oshsin. O'qishlarga kirib katta qiz bo'lsin. Rossiyadagilar belga quvvat bersin. Sizlar yana kelinglar, ko'p kelib turinglar mana shu bayram xursandchilik kunlarimizda. Sizlarga katta rahmat. Otam sağ olsunlar, ilon yuzlar kirsinlar, har yer mashinada quvonch suvonch bo'lib yuraylik. Kimcha bilan vaqtiga sog' bo'lsinlar. Otam, akamga ham rahmat shuncha qilgani uchun qizlar. Mumni ham ilon yuzlar kirsin, mana shunday xursand bo'lib yursin. Akam bilan kimcha yaxshi kelsalar bo'ldi. Sizlar yaxshimi yigitlar? Ha, yaxshi. Bugun kim tug'ilgan kuni? Otamni. Tabriklaymizmi? Tabriklang. Otam loyim yuzlarga kirib yursin. Vaqtimizga sog' bo'lsin. Dunyo turguncha tursin. Siz ham sog' bo'ling-a. Otamni tug'ilgan kunlari bilan tabriklayman. Loyim yuzlarga kirib yursinlar. Akam bilan kenchama sog'-salomat kelasizlar. Bizi to'ylarimizga bosh bo'lsinlar. Sizlar ham sog' bo'linglar. Ha, hel. Muhammadjon, Mahmudjon aka, Erkinoy opa, mana sizni tabarruk xonadoningizga keldik. Mehribon padarob zirkvoringizga, oila a'zolaringizga, ayniqsa sizni sog'ingan, siz o'zingiz sog'ingan shirin shakar dilbandlaringizga chiroyli niyatlarni izhor etdik. Mana shunday mehribon padarob zirkvorlarimiz, jondan aziz dilbandlarimiz doimo sog' bo'lsinlar. Ular sog' salomat bo'lsalar ham biz qayerda bo'lmaylik, ularning shirin diydorlari, chiroyli so'zlari bilan yashayveramiz. Istardimki oila a'zolaringiz otajoningiz, jigarlaringiz, ayniqsa shirin shakar farzandlaringiz bag'riga musofir yurtlardan sog' va salomat qayting. Otaxonga uzoq umr, sihat-salomatlik tilaymiz. Mo'minaxon, Sabinaxon, Ma'murjonlarga esa nurli kelajak tilab qolamiz. Otaxona duolari bilan mana shu xonadon oila a'zolarining barchalarining hayot yo'llari nurafshon bo'laversin. G'amlar qaddim bukolmas sherlik xonimda bo'lsa, yovlar yaqin yo'l olmas dadam yonimda bo'lsa, men yozib tinmagayman man sog'inib kuylagayman, hech qachon sinmagayman dadam yonimda bo'lsa. Mag'rur o'sgan chinorim, qaddi baland minoram, bo'ynimdagi tumorim dadam yonimda bo'lsa. Musofir yurtdagilarni Alloh o'z panohida asrasin. Doimo mana shu oila a'zolaringiz bag'rida hayotning baxtli va saodatli kunlarini ko'rib yashang. Barchangizga Alloh yor bo'lsin.
turkman köksüm kir uruta kayası da yürütmen devremsin dedenle dedenle sayesine turkman köksüm kir uruta kayası da yürütmen devremsin dedenle sayesine. Revan umur yollarım, gülsarım gülüs ollarım, köke yeter kullarım, dedemle sayesine. Düşmenge hafer kullarım, dostlarge sağ kullarım, geçmedim hey sonlarım, dedemle sayesine. Düşmenge hafer kullarım, dostlarge sağ kullarım, yeşledim hep sonladım dedemle sayesine. Dedemle sayesine, dedemle sayesine. Yürütmen devremsin